Mani ismim Nuraziz. Yaqinda dunyoning eng nufuzli universitetlaridan biri University of Chicagoga 420 ming dollarlik to'liq grant yutib oldim va shu paytga qadar 5 yil davomida aynan IT va biznes sohasida o'z faoliyatimni olib boraman. O'zimni loyihalarimdan biri Rabakan Tez loyihasi hozirga qadar 190 mingdan ortiq foydalanuvchiga ega va O'rta Osiyoda eng katta algoritmlash platformasi bo'lib turibdi. Bugun sizlar bilan innovatsion fikrlash haqida gaplashib o'tamiz. Innovatsion fikrlash aslida qanday paydo bo'ladi? Hozir o'z tajribalarim va ko'rgan kechirganlarim borasida sizlarga ko'rsatib berish harakat qilaman aynan nimalar kerakligini. Hop, birinchi o'rinda eng muhim narsalardan biri bu muhit. Hop, nima uchun buni aytyapman? Sababi siz agar xato muhitda bo'lsangiz, sizda ming katta potensial bo'lsa ham, juda ko'p o'qisangiz ham, ana shu muhit sizni orqaga tortib ketaveradi. Siz har doim intilishingiz kerakki biror bir guruhga qo'shilishga, hattoki u guruhda eng kuchsiz bo'lib qolsangiz ham. Sababi siz eng kuchsiz bo'lsangiz, ular sizni oldinga tortishga boshlaydi. Mani keysimda bu katta katta olimpiada davralarida, katta katta proyekt davralarida ko'proq tanish orttirish va ular bilan muntazam ravishda gaplashib borish bo'lgan va muhit juda katta rol o'ynaydi. Hop, ikkinchi narsa bu, man o'ylaymanki, aynan muhitni davomi sifatida aytsak ham bo'ladi, networking. Hop, networking bu o'zi nima? Networking iloji boricha ko'proq odamlar bilan tanishib, motivatsiya olish desak ham bo'ladi va ularni to'g'ri yo'lda ishlatish. To'g'ri yo'lda ishlash deganda nimani nazarda tutyapman? Ular bilan katta katta proyektlar qatnashish. Ya'ni ular qatnashayotganda siz qolib ketmaysiz, siz qatnashayotganingizda ular qolib ketmaydi. Har doim birga yurasizlar. Uchinchi narsa bizada bilim. Albatta, bu networking o'zidan o'zi kelib qolmaydi. Siz o'z xarakteringizni, bilimingizni biror bir davraga borib ko'rsatganingizdan keyin odamlar siz bilan ko'proq gaplashishni xohlaydi. Boshida agar hech qanaqa natijaga erishmagan bo'lsangiz ham, xulq atvoringiz bilan, o'sha xarizma deydi buni, o'zingizni liderlik xarizmangiz bilan juda ko'p odamlar bilan tanishishga ulgurishingiz mumkin. Bilim deganda o'z sohangizdagi bilim va umumiy fikrlashni oshiradigan bilimlar ham kirib ketadi. Ya'ni ko'proq kitob o'qish. Ya'ni ko'proq bu bo'lishi mumkin tarixiy kitoblar, badiiy kitoblar. Aynan o'zim juda ko'p kitob o'qishni yaxshi ko'raman. Bu o'zimni eng yaxshi ko'rgan hobbilarimdan bittasi va shaxmat o'ynayman. Ya'ni shunaqa narsalarni topingki, sizni bo'sh vaqtingizda ham sizni fikrlashingizni oshirsin. Ya'ni siz agar kitob bera oladigan zavqni his qilib olsangiz, undan keyin sizga kitob o'qish juda ham yoqib qolishi mumkin. Eng oxirgi to'rtinchi narsa bu, aytishimiz mumkin, psixologiya. Psixologiya deganda har doim yutuqsangiz ham tushkunlikka tushib qolmaslik. Masalan, hozir sizlarga yutug'imni aytdim, lekin ishoninglar, yuzlab olimpiadalar bor, aynan man yutolmaganim. Ya'ni yutolmagandan ham qanaqa yutolmaganman? Bir, ikkinchi, uchinchi o'rin olgan odam mukofot oladi. Man har doim to'rtinchi, beshinchi, oltinchi o'rin olib kelganman. Yutqizganlaringizdan keyin, tushkunlikdan keyin ham o'zingizni tiklab olish bu haqiqiy sizni xarakteringizni ko'rsatib beradigan narsa. To'rtta muhim faktorlarimiz shu: muhit, networking, bilim va psixologiya. Shu tariqa innovatsion fikrlashingiz juda ham o'sishi mumkin. O'z qo'ygan maqsadlaringizga tezroq erishish imkoniyati ham paydo bo'ladi. Aynan shu uchun shu to'rtta faktorga e'tibor berishinglarni xohlagan bo'lardim.